Chiroqchi tumanidagi 19-sonli internet ekib xayriya tomoshasini, ya'ni xayriya sifatida sizning tomoshasini qo'yishga qaror qildik. Mana shu bolalarga tekin, ya'ni tomosha qo'yib berib ketamiz. Tomoshamizni boshdan oxirgacha ko'rish xohlaganlar tomosha qilishlar mumkin. Sizlarga hammasini ko'rsatamiz. Kuzatib borasizlar. Xayriya tomoshasi. Yeah!
Thank you.
We'll be right back.
Thank you.
Тэгэхээр нэг юм байна шүү дээ.